koylar için pat zakas koçkorlar geldi. Bana 5 milyondan. Bana 5 milyondan aitli yaptı koçkor. Bana. Bana bu akamız. Raşan Berke. Raşan Berke 600'den böyle. Bermayın. Raşan Berke kıyıklarda okuyor. Kıyıklarda okuyor. Etkilerim köp, koylarım köp, koçkor, Kaşkadaryo, Bosken, Molla. 2 milyondan 1 milyon 900'e düşük geldim. Hop. Soraya atlar. 1 milyon 2 milyondan 1 milyon 900'e düşük geldim. Hop. Soraya atlar. 1 milyon 900. 1 milyon 900. 100 milyon sonra arada pul koldu mu? Ay, bobolarga keliştirip verin de. Baba da pul koldu, şunu sorayım. Ha, çoğuna. Bana 1 milyon 900 bin so'm akalar aytib yaptı, 1 milyon 800 olarmanlar so'rayapti yaptı. Qurboniga mı nasıl? Qurboniga. Yashan kelishtirib bering ey. Aytaman shuning uchun boylar. Papalam qo'yoring. Ey, papalam qingan shuni. Chiroylar so'ralyapti-da. Hadi barakasi ber. Papalam qo'yoring. Ko'zi baland. Ey, ha mayli endi 50 ming so'm. Bir qurboniga o'tsangiz agar yeb ketasiz. Bozorda nasib bo'lsa Qurbon hayiti bayram munosabati bilan qo'ylarimiz juda ko'p endi. Xohlaysizmi yo'qmi avtomatik qo'ylar narxi ham salgina jonlanadi. Mol bozorda juda ko'p, mayda mol tiqilib ketgan. Nasib bo'lsa agar juma kuni, shanba kuniga to'y keladi 9-sana, juma kuniga mol bozor bo'lsa e'lon qilamiz albatta. Ey, bitadimi yo'qmi? Mana o zaps to'lib ketadi. Papalam qing bo'lsing bobo. Yo'q. Dada, bobada bitadi. Ey, endi u bobo ham qiynalyapti, siz ham qiynalyapsiz. Qiynalmaydi. Ha? Qiynalmaydi. Menda taksi puli bor, boshqasi bor. Mana do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, mana mayda mollar, qo'y, qo'zi, qo'chqorlar bozorda vabshe mol dahshat tig'ilib ketgan. Tarixda buncha mol bo'lmagan bo'lsa kerak. Mana etiklar ham ko'p, qo'ylar ham ko'p, Qo'chqor, Qashqadaryo bosgan mollar. Bundan ichiga naves taylari bilan bog'lanib bor. Mana sizga odam, mana sizga odam. Qurbon hayiti bayram oldi. Mana bu tomonda katta mollar. O salgina qorinni to'yg'az bo'lsak, qo'ylarni syomkasini davom ettiramiz. Mana akamizning uloqlari 700'dan deyaptilar. Donasini mana o'zlari 500'dan savdo bo'ldi. 500'dan savdo bo'lgan, bermagan. Mana bu akamiz Ravshan Berke. Ravshan Berke 600'dan bo'lgan, bermagan. Berkeni kiyiklarda olib kelgan. Kiyiklarda olib kelgan, tog'dan olib kelgan ekan. Endi bilmadim, kiyik deyapti. Kiyikka chatishgan deyapti. Mana uloqchalari. Agar sota olmasa uyiga borsalaring ham berar ekan. Yangi ot 3-chi bo'limda. Xo'sh aziz do'stlar, mana qo'ylarni syomkasini boshladik. Qanchadan aytilyapti? 1 million 600 dan ko'tara. Savdoschi. Kattalar 15 dan bo'lgan, maydalar 12.5 dan. 12.5 13 dan. Telefon raqami aytingizlar, bayramgacha nasib. 99 yetib qoladi. 99 lik 001 95 92 qayerda mollar? Biroq Qiziriq Progress mollari bayramgacha kimga kerak bo'lsa uydan ham sotiladi do'stlar. Izi ko'p. Mana akalarimizga uydan ham sotishadi. Mana aziz do'stlar, hozir mollarning narxlarini birin-ketin so'rab boshlaymiz bir boshidan. Uch balanglar qanchadan ekan? 2 milyondan. 2 milyondan qayerdiki Qashqadaryo? Dehqonobod. Dehqonoboddiki 2 milyondan aytilyapti, savdolar bo'lyaptimi? Bo'lyapti aka. Qanchadan bo'lyapti? Savdo har 16-17 bo'ladi. 16-17 nech kilodan yuki bor shularda? Bormi 10-15 kilo? 25 kilo. 20 kilo. 20'dan tepasi aka. Tepa, ha? 25'ga yaqin. 25'ga yaqin mana. Zo'r qulay tushar ekan bo'lmasa. Savdoingizni bersin. Mana endi do'stlar, urug'li qo'chqorlarni ko'rsatib boshladik. Ey, qanchadan bo'lyapti bu urug'lilar? 5 milliondan. Mana 5 milliondan aytilyapti qo'chqor. Mana qo'ylar uchun pat zakas qo'chqorlar keldi. Mana u
zot olishga qo'chqorlar qancha nima yapti? 5 ta. Boysundikimi? Hey yashang. Boysundiki o'tgan hafta ham chiqarganmiz mana qo'chqorlarimizni. Holati juda zo'r, sasana normaldi. Zotga. Har hafta Zangmol bozorida chiqarishadi boysundiki. Boysundik qo'chqorlari. Savdosi ham bo'layaptimi? 4 million qilyaptilar. Qaysini? Hammasini 4 milliondan qilasiz. Zo'r ham. 4 milliondan bermayapti. Qanchadan ya? 5 dan bor, qami bor-da. 4 yarim deydi. 4 yarim. Bu uchun necha kiloga qo'shilish kerak bu? 4 yarim. Hoz qanchadan so'yib olinyapti? 80 ming. 80 ming. 80 mingdan so'yib olinyapti. Ey yasha. Nasib bo'lsa 100 mingga go'sht yer ekanmiz. 75'ten soyu 75'ten 80 özü bizde 80 neçit otlu yap. Ha, 75'ten soyu bol netken tadırdı. Bunlar indi tör yarım için. Kami da bir olmuş kilo kılış gereken. Hayırdı ki? O özümüzde iken sen. 7 milyondan da 3 milyon kaç ha? Bizimiz robotta koçkorları bemalol. Bana ki bozordan hop savdo qilish mumkin. Sog'lom qo'chqorlar mana. Savdosi ham bo'layaptimi? Yasha. Reklama qo'ylar qancha bo'lib qoldi? Reklama qo'yda 5 milliondan. Ey yashang 5 milliondan mana. Savdosi ham bo'layaptimi? Qanchadan bo'lib qoldi? 3-4 dan. Okay. Boqilgan qo'ylar 5 milliondan aytilyapti, savdosi 4 milliondan bo'lib qopti. Xuddi sir bozor kelib qoldi-ku. Qayerdiki aka? Qashqadaryoniki. Qashqadaryoniki, yashang. O'tgan hafta ham 8 million so'mliklar chiqib edi. Sotildimi yo'qmi bilmayman keyin. Qavlar qanchadan? 6. Savdo bo'lyaptimi? Savdo bo'lgani yo'q. Chori qo'chqor 6 million so'm aytilyapti mana. Shakdan choriga chiqyapti. Ha? Shakdan choriga chiqyapti. Shakdan choriga chiqyapti. Boqilgan, ha? Dalada yurgan. Voy yashang, dalada yurgan. 6 million so'm aytilyapti, hozirda savdosi bo'lgan. Yo'q. Bular qanchadan bo'lyapti aka? Bular 3 yarim bo'lyapti. Savdosi. Aytilishchi? 4 yarim. 4 yarim. Savdosi 3 yarimdan berilmadi. Bular ham boqilganmi? Dalada yurgan bular ham. Dalada yurgan qo'chqorlar mana 3.5 dan berilmayapti. Bayram oldi, mol narxlari sal jonlangandek. Yana ham ko'ramiz. Qanchadan bo'lyapti? Qanchadan? 6.5 deyapmiz. Savdosi bo'ldimi? Qo'rqib 5.5 dan qayerda qo'chqorlari? Ey yashang o'zingizda ekansizlar-ku. Muzrovatdan bo'lsangiz 6.5 dan aytilyapti, 5.5 dan savdo. Qaysi? Ey yashang mana. 5 million 50 ga mana shu hozir 5 million 50 ga sotdim mana. Oho. Chorimi bu? Qanday? 4 yosha. Chori qo'chqor mana 5 million 50 ga sotildi. Shunlardan dedi bu. Qaysi kanalda? 50. 50 ming oldim. Zo'r. Necha kilo yuki bu? Bizda biz qasob emasmi, to'yga olyapmiz. To'yga, ha, to'yga. To'yga lekin 50 ming. 5 million 50 mana to'yga olindi. Mana bobo. To'yga oldingizmi? Ey yashang nasib. Mana yelga beriladigan ekanda bu. Elga beriladigan mol kiloga keladi. Bobojon barakasini bering. Yaxshilik kiloga. Qancha ketdi? Rozimiz puling bor. Qancha ketdi? 5 million 50. Oh, oh. Bularni ratami? Mana bulari 5.5 milliondan savdosi bo'lib qopti. Yana mana qo'chqorlarda davom etamiz syomkasini. 3.5 bo'lib qoldimi savdosi? Bozorda endi uzr so'raymiz. Bozorda mol juda ko'p, odam ham ko'p.
3,5 milyon so'm bo'lib qoldi, 4,5 million aytilyapti. Birinchisi. Ikkinchisi 3 million 400. Ko'kchi. Qo'chqor. 3 million 600 bo'lib qoldi mana qo'chqorimiz ko'kchi. Bozorda endi hozir bu videomiz faqat qo'chqorlar biladi, lekin sog'liq qo'ylarni, qo'zilarni ikkinchi video qilib olamiz nasib bo'lsa.